To'xta, to'xta, videoni turganman, ko'ring. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun yana bir fayzli xonadonimizda shunday sifatli, byudjetli narxda oshxona mebellarni sunib berdik. O'zimizni bog'ot ogohiga bo'ldi. 1 metr 2 200 000 so'mdan bo'ldi. Bu 2 200 000 so'mning ichine 4 santimetrlik dashdan ikkinchi o'rinda turadigan eng yaxshi stollarimiz bo'ladi. Мокрый akril, zarli, ichi ham yuzi ham bir uch xona bo'lgan. Qulloqlar ham eng yaxshi Sanit firmani quloqlaridan bo'ladi. 200 ming marta ochilib yuvishini garantiya bo'ladi quloqlarimizda. Bu yerda aynalarimiz ustidan bir xil sifatda o'tirib berdik. Bu yerda har doimgidek universal pul мойка lari bo'ladi. Шумка li yon tarafda сушилка lar bo'ladi. Yana kelsak, bu yerda gazlarni o'zlari qo'yadigan bo'ldi, ichkalarini o'ta bir аккуратный, sifatli bo'lib chiqdi oshxona. Kimga shunday sifatli, byudjetli narxda oshxona mebel va yotoqxona mebellar kerak bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga murojaat etaverasizlar.